O'z dizaynini yo'qotmayotgan navbatdagi keramogranit mahsulotimiz. Navbatdagi obyektimizga 30 ga 60 keramogranit Xitoy mahsulotlarini berganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi, ustilari sirg'amaydi, antislip xususiyatga ega, issiqqa, sovuqqa chidamli, juda ham bardoshli, yuk ko'tarishiga mustahkam, qalinliklari 1 santimetrni tashkil qiladi. Ko'rsanglar bo'ladi, chetlarini lenta shaklida qilib, kesib, ramka qilib qilingan. Kimga kafel hamda keramogranit mahsulotlari kerak bo'lsa, Keramik showroomga tashrif buyuring. Sifat hamda kafolat aynan bizda.